Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasiga qarashli zomin sog'lomlashtirish oromgohi ham jajji bolajonlarga o'z bag'rini ochdi. 125 nafar bolajonlar hordiq chiqarayotgan maskanda birinchi bosqichning tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Bu jarayonda muxbirimiz ham ishtirok etib lavha tayyorladi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasiga qarashli zomin sog'lomlashtirish oromgohida bolajonlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Xususan yotoqxonalar, yumshoq mebel va boshqa zarur jihozlar, alohida yuvinish va sanitariya tizimiga ega issiq va sovuq suv bilan muntazam ta'minlangan. Bundan tashqari bolajonlarning vaqtlarini maroqli va unumli tashkil etish uchun yetakchi, tarbiyachi, jismoniy tarbiya o'qituvchisi va xoreografdan iborat pedagogik jamoa mehnat qilmoqda. Shuningdek, sportning stol tennisi, mini futbol, voleybol, shaxmat va shashka hamda badiiy gimnastika xorijiy tillar to'garaklari faoliyat ko'rsatmoqda. Oromgohda yosh avlodning ma'naviy dunyosini boyitishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Turkiston tog' tizmasi bag'rida joylashgan mazkur oromgohda hozirda Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlarining 125 nafar farzandlari hordiq chiqarmoqdalar. Joriy mavsumning birinchi bosqichi ochilishi munosabati bilan o'tkazilgan tantanali tadbirda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i general-mayor G'ayrat Qodirov yurtimizda yosh avlodning bilim olishi va ayni yozgi ta'til kunlarini mazmunli o'tkazishlari uchun yaratilgan sharoitlar xususida to'xtaldi va kelajak egalarining maroqli hordiq chiqarishlarga ishonch bildirdi. Aziz bolajonlar, hurmatli ota-onalar, tadbir ishtirokchilari, avvalo sizlar bilan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasiga qarashli zomin oromgohida ko'rishib turganimdan bog'oyatda xursandman. 2022 yilgi yozgi mavsumni ochiq deb e'lon qilaman. Tadbir davomida bolajonlar tomonidan tayyorlangan badiiy dastur namoyish etildi. Baxtli bolalik vatan haqidagi she'rlar o'qilib, kuy qo'shiqlarga raqslar ijro etildi. Ichki ishlar vazirligi Jizzax akademik litsey o'quvchilari jinoyatchilarni qo'lga olish va ularni zararsizlantirish hamda qo'l jangiga oid mahoratlarini namoyish etishdi. Ma'lumot o'rinda aytish kerak, joriy mavsumda bolalar oromgohga 4 bosqichda qabul qilinadi. Qisqasi, yaratilgan qulayliklar, uyushtirilayotgan tadbirlar esa bolajonlarga zavq ulashib, maroqli hordiq chiqarishlarga xizmat qiladi. Tadbir so'ngida uyushtirilgan mushakbozlik bolajonlarga olam-olam quvonch baxsh etdi.